Assalomu alaykum do'stlar. Hozir biz Issiqko'l Cho'lpon ota parkidan video qilib boryapmiz do'stlar. Kichkina endi park bor ekan bu yerda. Mana bu yer karusel, mana uni ko'rib turganingiz. Tepasidan to'rqotar tros tortilgan. Ya'ni bu yerdan chiqib eng tepasidan karuselga o'tirib narigi tomonga o'tasizlar. Действительно, haqiqatdan baland joy. Do'stlar, ko'rib turganlaringdek hozir bu yaqinlashtiraman, Cho'lpon ota degan yozuvini. Do'stlar, ko'rib turganlaringdek Cho'lpon ota, ya'ni Cho'lpon ota deb yozilar ekan. Do'stlar, ko'rib turganingizdek o'ta go'zal manzara. Havoga e'tibor berasizlar.